Ko'pchilik marketologlar marketing nima haqidaligini bilishadi. Lekin marketingda qanaqa instrumentlardan foydalanish kerak, bozor tahlilini ishlab qilish kerak, savdoni qanaqa oshirish kerak, mijozni qanaqa ushlab qolish kerak va uni qanaqa qilib постоянный klientga aylantirish kerak degan savollarga javob berishga qiynaladi. Marketing o'zi nima? Marketing kompaniya va mijoz orasidagi ko'prik. 4 ta bosqichni o'z ichiga oladi. Bozorni o'rganish, keyin o'ylab topish, qanaqadir produkt, ideya kompaniyaning ichida u narsani sistemalashtirish, keyin u narsani zapuski, то есть продвижениясы. Marketing kursida kompaniyaning ichki analizidan boshlab, bozor analizini, ya'ni tashqi analizini, konkurentlarni o'rganishni, spros yig'ishni, 3 yil, 5 yil, 10 yillik strategiyalarni tushunishni va buni eng asosiysi biznesda, prodajada nechalim o'sganini ko'rsatib bilishni va sotuvni o'stirishni o'rganamiz. Shular haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, 12-iyul kuni 12:00 da birinchi bepul darsimizga hamma xohlovchilarni taklif qilamiz.